Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Mana bugun mehmonimiz Bahramjon Nazmovni yana suhbatga chorladik. Assalomu alaykum Bahramjon. Xush kelibsiz yana bir bor. Suhbatda bugungi mavzuimiz Xudo xolasa endi bugungi mavzuimiz nima haqida bo'ladi? Kim haqida desak bo'ladi? Aniqrog'i kim haqida? Bugün Samarqand viloyati, Samarqand shahrida joylashgan Xo'ja Doniyor, Xo'ja Doniyor nomi bilan mashhur bo'lgan qadamjoyimiz uzoqda ekanligi haqida suhbatlashmoqchi edim. Shu masalada endi atroflicha siz bilan suhbatlashga keldim. Bu Xo'ja Doniyor kim bo'lgan o'zi? Xo'ja Doniyor haqida tarixiy manbalarda ham, diniy manbalarda ham ba'zi ma'lumotlar keladi. Diniy manbalar deganim, bu islom dini manbalarida yo'q. Qur'oni Karimda ham tilga olinmagan, zikr etilmagan payg'ambar hisoblanadi. Bu Injil, ya'ni nasroniylar dini, xristianlik deymizda, nasroniylarning payg'ambari hisoblanadi. Bu Hazrati Davud, Sulaymon va o'shalarning avlodi hisoblanadi. 600 miloddan oldingi 603-yilda Irondagi Suza shahrida tug'ilgan va shu yerda yashagan odam. Asosiy bunga berilgan o'sha davrni nazardan agar bunga baho beradigan bo'lsak, 603-yil tug'ilgan bo'lsa, davr orqaga qarab sanaladi-da, endi 602, 601 deb sanaymiz-da, miloddan oldingi yillarni. Kayxasrof davriga to'g'ri keladi-da, Eron shohi. Xo'p. Endi bu odamni Xo'ja Doniyor ziyoratgohida paydo bo'lib qolishini ko'plab sabablari bor-da. Masalan, endi oldin odamlar ko'chmanchi holatda yashagan deydik oldingi suhbatimizda. Shu ko'chmanchi holatda yashagan bo'lsa, sekin-sekin o'troqlashdi-da endi 500-yillarga kelib o'troqlashib qoldi. Ya'ni 1000-yilning yarmiga kelib o'troqlashyapti, 6-5-asrlarga kelib. Bu orada endi shaharlashgan joylar ham mavjud anchagina, bizning hududlarda ham. Qanday qilib bu yerda Xo'ja Doniyor paydo bo'lib qoldi? Endi Xo'ja Doniyor ziyoratgohi paydo bo'lib qolishini o'ziga yarasha tarixi bor. Bu yerda endi aytish mumkinki, 1725-yili Rossiya imperiyasi dengiz flotiga ega bo'ladi-da. O'sha yil yana bitta voqea bo'ladi. Yekaterina, ya'ni u qirolicha Yekaterinaning buyrug'i bilan yahudiylar birinchi marta Rossiya imperiyasidan quvg'inga uchraydi. Qisman endi har xil davlatlarga qochadi, qochavgan endi qisman o'ldiriladi ham. Qisman ba'zi anovlarda Buxoro amirligidan ham o'zlariga panoh topishadi. Asosan ular shahar joylarda, ya'ni Samarqand va Buxoro shahrida kelib o'rnashadi. Samarqand shahriga kelib o'rnashgan, endi bizlar Samarqanddagi soxta ziyoratgoh haqida gaplashganimiz uchun hozir Samarqand shahriga kelib o'rnashgan yahudiylar haqida qisman tarixini aytib bermoqchiman-da. Kelgan Samarqandga kelgan yahudiylar, Samarqand shahri aholisi hozirgi yashab turgan joylari bor-u, yangi shahar qism. Yangi shahar qismidan emas, eski xarobalardan ularga joy ajratildi-da. Eski xarobalardan. Eski xarobalar bu Alp Ertunga davlatining poytaxti bo'lgan. Hozirgi mahalliy tojik xalqining ta'birida bu Afrosiyob deb ataladi. Afrosiyob xarobalar deyishadi. Alp Ertunga davlatining poytaxti bo'lgan shahar o'zi Alp Ertunga shahri deyilgan. Shu atrofga kelib joylashadi. Hozirgi endi bu bo'layapti, endi 1725-yil qo'g'inga uchrayapti. 1750-yillarda kelib bu yerga o'rnashyapti va u yerda endi tabiiy holatda endi qishloqda odamlar kelib, masalan, yangi joyga o'rnashgandan keyin o'zlariga ba'zi bir joylar qurib oladi-da. Sochun uylar quradi, o'ziga yarasha ta'lim tizimini endi iloji boricha yo'lga qo'yadi. Endi ularda ta'lim tizimi sinagoga. Bu yahudiylar cherkovi hisoblanadi.
hozirgi xo'ja xo'ja Doniyor joylashgan joyida o'sha bino birinchi bo'lib 1800-yillargacha qurilib bo'lganda, tushunyapsizmi? Endi aniq sanasi ma'lum emas. 1800-yilgacha qurilgan bu bino. Ya'ni yahudiylar cherkovi. Oddiy qilib aytganda, yahudiylarning cherkovi, ya'ni islomda masjid deyiladi, nasroniylarda cherkov deyiladi. Yahudiylarning ibodatxonasi desagan bo'ladi, boshqacha til bilan aytganda. Xo'p, endi quriladi. Bu yerda endi qisman yashab turadi va shu yaqin atrofida qabristoni ham bor. O'zlarining shu yahudiylar qabristoni ham bor. Endi bu yerda yahudiylar qishlog'i tashkil etilganligini isboti aslida. Keyinchalik bu yerda asta-asta shu atrofda qadimiyligi miloddan oldingi 2000-yillikka borib taqaladigan buloqlar bo'lganda, buloqlar. O'sha buloqlarda biri hozirgi sinagoga oldidan chiqadi. Yaqin oldidan chiqadi endi. Shun atrofda. O'sha buloq Tabrizning ta'rifi bo'yicha aytganda, Onaqut bulog'i deb ataladi. Onaqut. Bu endi na bu yerda Daniel bor, na boshqasi, misol uchun. Undan ancha oldingi tarixda, miloddan oldingi 2000-yillikda, endi bu degani 2000-yilda miloddan oldingi, bu yoqda 2000 bo'lsa, u yoqda yana 2000, 4000 yil oldingi tarix bo'layapti-da endi. O'sha tarixda yozilgan kiyanovda tarixdan beri paydo bo'lgan degan farazlar bor, bu yerda tasdiqlanmagan ma'lumotlar, Tabrizning tarixicha. Xo'sh, shunday ekan, qanday qilib soxta qadamjo paydo bo'ldi bu yerda? Xo'p, Manas qurildi. Manas o'sha bino. Hozirgi Hoja Doniyor maqbarasi deb atalayotgan Manas o'zi asli qurilishi. Xo'p. Bu hozir qurilgani endi 200 yildan oshib qoldi-da. 220 yil. Desak ham bo'ladi. Endi aniq sanasi ma'lum emas. Kim o'rnashgan, qanchadir vaqt uylar qurgan va qachondir bir aqllisi chiqib cherkov ham qurishgan o'sha yerdan endi ibodatxonasini o'zlarini yahudiylik ibodatxonasini qurishgan. Xo'p. Va endi ibodatxonada boya aytganimizdek ta'lim tizimi yo'lga qo'yilgani uchun bu yerda oldida buloq ham mavjud. Bu o'rtadagi Sug'ut arig'i deyilganda, endi hozirgi nomlari har xil nomlar bilan kelyapti. Sug'ut arig'i. O'sha Sug'ut arig'i aslida bilasizmi, qishloqlarda buloqlar chiqqan joylardan de o'rtadan suzib chiqqan arig' bo'ladi. O'shanday holatda paydo bo'ladigan arig' bo'lgan asl u. Tushunyapsizmi? Hozir bu Sug'ut daryosi, hozirgi til bilan aytganda, hozirgi nomlanishi Zarafshon daryosining bir irmog'i qo'shilib qoldi bu yerga, eng yaqin o'rtada. Bu yaqin o'rta deganimiz 100 yil bo'lyapti-da endi. Xo'p. Bizda endi o'rtada Buxoro amirligi quladi 1920-yilda. Rossiya imperiyasi egalladi. Rossiya imperiyasi egallagandan keyin bilas, yahudiylar aqlli xalqda ko'chib ketdi ular. Poytaxt joylarga ko'chib o'tadi-da. Bu yerdan ko'chib o'tdi. Endi qisman Buxoro shahrida qoldi. Endi ja ana nima deydi? Hamma ham ko'chib ketmaydi, endi qadrli bo'lib qoladi kimlargadir. Samarqandda ham qisman yahudiylar qolgan. Hozir ruslar ko'chib chiqib ketyapti, endi misol uchun. Xuddi shunday holat bo'lganda, yahudiylar yana Rossiyaning poytaxti Peterburg, Moskvaga ko'chib o'tadi-da. SSR davrida ko'chib o'tishadi, bu yerda qoladi. Endi o'rtada bu joy qarovsiz qolib ketdi, xarobaga aylandi. Keyin 1980-yillardan keyin mahalliy xalq bu yerda bir e'tiqod qiladigan joy bo'lganligini his qildi. Hozirgi mahalliy xalq his qildi, lekin nima ekanligini bila olmadi. Manbalar yo'q, hech qanday anonda qachon qurilganligi anonlar haqida endi ma'lumotlar bor. Endi bundan qanday foydalanish kerakligi haqida manba yo'qda. Mustaqillikka chiqdik bizlar. Endi 1991-yil 31 avgust kuni Islom Abdug'aniyevich Karimov mustaqillikni e'lon qildi. O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti mustaqillik e'lon qilgandan keyin bu yerda bitta soxta manba paydo qilishdi, sizdirishdi. Soxta manba shundayki, bu Amir Temurning Iranga qilgan 7 yillik urushi natijasida shunday bo'lgan emas, u tuproq olib kelgan ekan u yoqda qabridan. Kurdistonda o'zi Daniel payg'ambarining qabri uni yahudiylar va nasroniylarning payg'ambari hisoblanadi. Qabri
İranın Kürdistan şehrinde joylashganda hazır qabri endi. O'sha yerdan tuproq olib kelganimizda Amir Temur. Endi Amir Temur u yerda bir rivoyat eshitgan degan gaplar bor. Rivoyat eshitgan, rivoyatdagi ko'ra shu Daniyelning qabri, ya'ni Doniyorda, endi Doniyor deymiz biz hozir. Doniyor payg'ambarining qabrini qancha qayerda bo'lsa, o'sha yerga balo qaza yuqlamasmishdi. Endi shunga ishonib Amir Temur u yerdan tuproq olib kelib, bu yerda o'zicha qabr barpo etgandek bo'lib qolyapti-da tarixda. Lekin bu bino qurilgani 1800-yillarga to'g'ri kelyapti. U 1384-yilda gapini aytyapti-da endi bular anovga. 1384. Endi oralig'ida qancha yil bor endi misol uchun-da. Endi shunday olib qarasangiz chetdan bu kulgili holatdan uchraydi. Bu yerda endi bitta ma'lumot chiqarishadi. Yahudiylar manasi manastirining katta anosi rohib aytadi. Shu yerda Tel Avivda bir nashriyotda chiqqan material ham mavjud. Shu yerda aytilishicha Danielning qabri deyapti. Ironning Kurdiston shahri va Samarqandda deb aytayapti. Bu degani yahudiylar bu soxta ma'lumotni qo'llab-quvvatladi. Isroilda turib. Ha, Isroilda turib qo'llab-quvvatlayapti-da endi. Bu yerga aytgan rivoyatimiz yana bitta soxta ma'lumotda endi bunday olganda. Endi bu yerga o'rtadagi uzun qabr, 18 metrli qabr qanday paydo bo'lib qoldi? 1995-yillardan endi bu yerda mahalliy xalq ziyoratchi sifatida foydalanishni boshlamoqchida endi. Shuning uchun g'ishdan terishdi. Endi to'g'ri, balkim kimdir qabrini qilishgan bo'lsa ham mumkin, qandaydir tana ko'milgan bo'lishi mumkin kimdir endi. Tarixiy shaxs, endi hammamiz tarixiy shaxs aslida. Aynan Daniel emas-da, agar yotgan kimdir yotgan bo'lsa, u aniq emas. Endi men o'zimda u yerda o'lik mayit bormi, yo'qmi, endi aniq bilmayman. Shuning uchun endi bu yerda yo'q ham deya olmayman, bor ham deya olmayman. Danielning qabri emas-da u. Shunisi aniq-da endi. Bu haqida endi ma'lumotlar bor-da, bir anchagina. Amir Temurning o'zini davrida yashagan tarix yozgan olimlardan so'ralyapti-da endi bu yerda. Bizlar uni manbalardan foydalanyapmiz-da. Birinchi o'rinda bu yerda eng ishonchli manba Al-Yazdiyning manbasi hisoblanadi. Al-Yazdiyning manbasi bu yerda 1424 yoki 25-yil, endi hijriy yil bilan hisoblaganda o'sha oraliqqa tushyapti. 1424-25-yil orasida yozib tugatiladi. Bu yerda Amir Temur endi ikkinchi qismida Amir Temur haqida ketganda Amir Temurning hech qanday qabrni ko'chirgani haqida ma'lumot bermayapti. Keyin Hofiz Shirozi bor Ironda. Iron egallangan mustabano qilingan joy, mazlum hududda endi hisoblaganda mazlum hudud. O'sha yerda Shirozi, Hofiz Shirozining bu hujum haqida bir g'azali mavjud hozirgi kunda. O'sha g'azalda ham hech qanday qabr ko'chirilishi yo, qabr haqida hech qanday so'z tilga olinmayapti-da endi. She'rlarda ham yo'q-da. Misol uchun bir ma'lumot bo'lsa, manbalarda yoki qandaydir bir xalq og'zaki ijodiga singadi yoki qaysidir bir shoir qalamiga oladi endi misol uchun. Bu yerda ham yo'q. Ikkinchi tarafdan qarasangiz, Mirzo Ulug'bekning shogirdi Aliqushchi. Aliqushchining hech qanday Aliqushchini endi taniqli akademigimiz Timur Shirinovning manbalarida o'rganilgan. Aliqushchi ham buni qabr haqida hech qanday ma'lumot bermayapti. Timur Shirinovning manbasida bu joy miloddan oldingi 1000-yillarda sumalak qilinadigan joy sifatida kelyapti. Sumalak. O'zimiz deymiz-ku, sumalak. Sumalak degani bu tojikchasi 7 malik malak emas. Suv degani suv, tug'itcha tilda suv, suv, suv. Ma degani bu tuproqdan unatigan narsa, tuproq. Lak bu unatigan bug'doyda endi tuproqdan ungan. U payt endi hozir bug'doy ishlatamiz-da biz. U payt tuproqdan unib chiqqan hamma o'simlik tozalangan va suvda qaynatilgan. Ana shu sumalak bu. Bizga kelib chiqishi. Sumalakni kelib chiqish tarixi 1000 yil. Endi bu yoqdan 2000 yil bu yoqdan 3000 yillik kelyapti-da sumalakni kelib chiqishi. Temur Shirinovning ma'lumotlariga ko'ra salkam 3000 yilga boradi sumalakning tarixi. Xo'p, endi bu ketdi. Bu yoqdan o'tsak, endi
bu yerda qadam joyimizga aylanishini endi bizlar mavzudan chetlashtikda. Yana o'sha mavzuga qaytsak, qadam joyga aylanishini anosi bo'lyapti. Agar o'sha binoga borib qaragan bo'lsalaringiz, mana bunday turadi, o'rtada. O'rtada turadi va ikkita eshigi bor bu tomonda, ikkita eshigi. Yahudiylar cherkovi shunday quriladiki, kirish bu yoqdan kiriladi, bu yoqdan chiqib ketiladi. Hozir bizlarda mana transportlarda avtobus yo'nalishi bor-ku, orqadan kirib, oldindan chiq deyiladi. Mana shu narsa-da. Shu narsa bu yahudiylar cherkovidan o'rganilgan tajriba. Bir-biriga tiqilmaydi odamlar. Bu yaxshi narsa endi, yaxshi narsalarni ham o'rganish yaxshi fikr endi masalan. Tiqilmay o'tadi. Ikkita eshigi shundan paydo bo'lgan, qurilgan, qurilgan vaqtida. Endi bu xarobaga aylanib qoldi degandek, xarobaga aylangan joyda endi bizlar mahalliy xalq ham biladi. Endi 200 yil bo'lgan narsa u vaqtida loyni quritib qo'yib, g'ish qilinib, o'shandan terilgan bino aslida. Tushunyapsizmi? Loyg'ish. Hozir ham loyg'ishlardan inlar uylar qiriladi-ku. O'sha uylarda o'shanaqa shaklda endi yomg'ir yog'ib, u xarobaga aylanib qolganda o'shani tiklashatdi. Bu yoki bu yerda Doniyor payg'ambarning qabri paydo bo'lib qoladi. 1995 yildan keyin Doniyor payg'ambarning qabri paydo bo'lib qoladi. Shundan boshlab bu yer qadamjo sifatida qaralashni boshlayapti. Tarixiyligi bor. Lekin u aytgandek Amir Temur davri emas, 1800 yilga boryapti. Endi bu yerdagi o'sha buloq haqida kelsak, Tabriziy ning tarifida voy aytgan buloq sinagoga bulog'i deyiladi o'sha yerda turgan buloq. Endi hozir bu o'sha ariqni atrofini betonlab tashlashgan. Bu betonlashdan ba'zi bir manbalarda bu yerda endi Muhammad Diyor Qatag'oniyning kitobi masalan ana qilsak aytsak, Musahhir al-Bilod degan kitobi bor. U asari o'sha asarda beryapti. Bu atrofda 1000 ga yaqin buloqlar bo'lgan. O'sha tepadagi bitta buloqdan tashqari buloqlar ko'p bo'lgan. U buloqlar ko'zlarda, buloq ko'zlari. Buloq ko'zlari. O'sha buloqlar ko'milib qoldi hozir. Beton qilib tashladi ko'pga. Tushunyapsizmi? Beton qilib tashladi. U buloqlar shifobaxsh, o'sha xuddi tepada turgan buloqqa o'xshab, bular ham shifobaxsh buloq. Bunday olganda, o'sha Samarqand hududining tagida qandaydir bir madan bor-da. O'sha madan suvni shirinlashtirib yuboryapti. Madan shirin suv qilib yuboryapti-da, hozir xalq ta'bir bilan aytganda. Tushunyapsizmi? Endi misol uchun o'sha madan chiqishi uchun tagida qaynab turadi. Qaynagandan keyin qayerdandir yorib chiqadi. Yorib chiqincha yo'lda kelayotganda endi yaxlaydi-da suv, muzday yana o'tib chiqadi. Tushunyapsizmi? O'sha 1000 ga yaqin buloq bor bu yerda bo'lgan tarixda. O'sha betonlab tashlanilgan hozirgi kunda endi misol uchun olganda. Endi bu yerda qanday foydalanishyapti? Tashqarida taqinchoq olasiz, ichkari kirasiz. Ikkita chalamulla o'tiradi. Endi bir chalamulla deb atashimga endi men o'zimda asosim bor. Bitta Islom davlat Islom akademiyasi bor-ku bizda. Islom universiteti. Universiteti. O'sha o'qiyotgan bir do'stim bilan bordim. O'tirdik o'sha yerda endi tekshirish uchun-da. O'tirdik va o'sha odamlar qiladigan amalni qilib chiqdik bizlar ham endi xudo kechirsin. Chiqdik va u yerda endi bu do'stim aytyapti, aytishicha u yerdagi o'qilayotgan Qur'on tilovatlarida ham xato bor-da. Shuning uchun men uni chalamulla deb aytyapman-da. Tushunyapsizmi? Qur'on tilovati noto'g'ri o'qishyapti. Keyin bu yerda endi Doniyor payg'ambar deb atalishini anosi bu islom dunyosi uchun noto'g'ri jumla. Islom dunyosida 25 ta payg'ambarning ichida Doniyor yoki Daniel ismi zikr etilmaganda, zikr etilmagan. Shu sababi bo'lyapti-da endi bu yerda. Shu kirasiz mulla boyagi tema anosi zikr etilmaganligi uchun bizlar joiz emas-da aslida. Chalamulla u yerda lekin Doniyor payg'ambar deb aytadi-da. Hoja Doniyor payg'ambarimiz deb ta'riflaydi. Va o'sha propaganda qilinadi, propaganda tashviqot qilinadi. Tashviqot qilinadi va o'sha tashviqotning natijasi-da endi bu hozirgi tirishimiz.
keyin bu yerda ikkita ihson quti qo'yib qo'yilgan. Ihson quti yo ichkariga kiritganda yo tashqariga chiqayotganda kimdir pul tashlab o'tadi. Maqsad bu yerda endi oshkor bo'lgan maqsadimiz pul ishlash. O'sha eski manastni qaytib tiklashni maqsadi pul ishlash bo'lyapti. Eski manastni tiklagandan ko'ra endi menda hozir yaxshiroq fikr bor-da, o'sha buloqni atrofida o'sha boyagi buloqlarni ko'zini ochib, misol uchun-da, ko'zini ochsangiz yana qaytib chiqishi mumkin-da. O'sha yerda bir sanatoriya, ya'ni bir dam olish maskani qursa bo'ladi-da endi misol uchun hozirgi anoda. Biznes qilmoqchi bo'lgan odamlarga bir taklif-da endi. To'g'ri, yahudiylar qabristoni bor. Biz islom ummatlari, ya'ni musulmonlar, asli musulmonlar deyilgan musulmonlarimiz bizlar, musulmonlarimiz, demak, bizlar hech kimni qabrini tahqirlamaymiz, hech kimni masjid yo ibodatxonasini buzmaymiz, hech kimni ta'lim tizimiga aralashmaymiz, ya'ni madaniyatini buzmaymiz. Bu Amir Temurning pand nasihatlari yozilgan Temur tuzuklari kitobida ham kelganda. Endi boyagi Amir Temur qabrini ko'chirib kelgan degan narsa Amir Temur o'zini yozgan ma'lumotiga teskari chiqgan bo'lib chiqyapti-da endi. Tashrifingizdan bag'oyatda xursandmiz, xush kelibsiz. Qimmatli ma'lumotlar bilan yoshganingizdan minnatdorchilik bildiramiz. E'tiboringiz uchun rahmat.